Mana hurmatli gruppamiz ishtirokchilari, mana shu holat, mana holatni 3 xil baholash mumkin. Bittasi sepilgan doridan ajok deb baholash mumkin. Ikkinchisi kaliy yetishmovchiligi deb baholash mumkin. Uchinchisi yozgi issiq kunlarda sprey qilib qo'yishdan bo'lishi ham mumkin. Shu uchalasidan bitta sabab bo'ladi bunga. Keyin yozda ustini to'g'ri yopish kerak, albatta. To'g'ri yopmasa bu sitrusda bular issiqqa yo'qroq bo'ladi. Mana shu yerdan o'ramiz ularni. Mana shu Fulvi bilan Baykal shunaqa yangi tug'iltirib buni mana yangi hayot bag'ishlaydi bularga. Fulvi kompleks tarkibida 15 xil narsa bor. Shu 15 xil narsani o'simlikni xlorofilni mana bakdagi mana bunda xlorofil o'lganda mana shu xlorofilni jadallashtirib, faollashtirib, oziqalarni yaxshi singishini ta'minlab beradi. O'simliklarda mana yangi hayot bag'ishlaydi o'simlikka mana. Mana shu narsalar yangi chiqqanlari shu Fulvi bilan Baykalni birga aralashmasidan hosil bo'lgan holat bu. Mana shunaqa holatga olib keladi. Mana xlorofil o'lgan holatlarini tiklaveradi. Xudo xolasa, xuddi mana shunaqa holatni keltirib chiqaradi. Ming xil dorini qo'llab, o'simlikni qiynab, kimyoviy preparatlar bilan ishlagandan ko'ra organika bilan ishlaganinglar ma'qul bo'ladi. Bu biostimulyator bu, hech qanaqa zahar emas. Shuning uchun o'simlik gelatniy formada bo'lib ham buni yaxshi hazm qiladi. O'ziga yaxshi bir qabul qiladi buni.